Qaraysan, man semirmanmanmi? Bo'ldi, chapdan ketdik. Buni o'ynolmayman man. 18+ narsalarga yo'qman man. O'ynamayman bunaqa narsalar. O'ynamayman. To'g'risida, qachongacha chidayman buni? O'ynamayman bular. Battle tashlamasin menga. Mana shunaqa qiluvlari shunaqa yoqmaydi, бля. O'ynagim kelmaydi-da, mani beparosat odamlar bilan. Ana o'zini yig'ib olgan, порядочный там, понятка si bor, нормальный odam bo'lsa, ладно, подумать можно, да? Ну, долбоеб, он не изменится, да, никогда в жизни. Этого не надо, да, забывать. Nima deydi конченый? Ha, конченый? Ketdik endi shartdan bo'lsa. O'ynamayman man sen bilan. Man senga Bo'ldi, boya jonim, aytdim. kechirasan, bo'ldi. Yana bir marta mana shunaqa qiliq qilasan, efirda kape yurasan, mana shunaqa qiliq qilasan, иди нахуй dedim man. Bo'ldi, bo'ldi jonim. Пошел нахуй. Bo'ldi, kechirasan. Bo'ldi. Sen meni sharmanda qilyapsan, og'zi am. Kechir jonim. Kechirasan. Shartdanmi? Oxirgisi yana bitta mana shunaqa narsa. Bo'ldi. Faqat Sardor bilan battle o'ynayman, senga иди нахуй deyveraman. Bo'ldi jonim. Hamma like. Серьезно aytyapman, Chingiz, mani Telegramdan yozsangiz, серьезно aytyapman. Hamma like. So'rayman, bo'chi bu, bo'chi. 3000 bo'lmading, пошел, пошел, 3000 bo'lganing yo'q. Ikkinchi variantim shu испытание gacha stolingni mana shundoq qilib turasan. Bo'ldi, Qani, qani, ko'rsatib turasan, bo'ldi. Bo'ldi, ko'rsatib bo'ldi. Haromni bolasi, haromi. Haromini bolasi. Bitta shunaqa qilsan, bitta shunaqa yana qiliq qilgin, blokka kirib ketasan. Bitta shunaqa qiliq qil, onangni ammiga blokka kirib ketasan. Tasavvur qil, pulim ko'payib ketdi. Lotereyadan yutib qoldim pul. Ikkalamiz Maldiv orollarida. Belimni krem surib qo'ying deyapsan. Krem olaman. Buonasera. E, o'tir, naq qo'yma, bitga qo'yib qilma. San ham bunchalik chiroyli emassan, bilib qo'y. Sandan ana eshakni ko'ti chiroyli. O'zingdan O'tog'imni kimga yeb olding? Eshakni ko'ti sandan chiroyliroq. Bilmasang bilib qo'y. Qirq o'zi o'sha kuni turib turgan, anqayib turganimda tuxumni beti deganing like nechtadir like bo'lib tarqab ketibdi. Tuxum bashara deganingiz. Man tuxum Man o'sha basharamanmi? kuni hazillashib aytganman, san chiroyli, chiroyli. Tarqab yotibdi, man tuxum basharamanmi? Aslida chiroyli emassan san. Parvarda kallasan, to'g'risini aytsam. Mayizga San o'xshaysan. o'zingchi.